Biz keng ko'lamli demokratik o'zgarishlar, jumladan ta'lim islohotlari orqali O'zbekistondagi yangi uyg'onish davri, ya'ni 3-chi renessans poydevorini yaratishni o'zimizga asosiy maqsad qilib belgiladik. Har birimiz hayotda qanday muvaffaqiyat va natijalarga erishgan bo'lmasak, bu yutuqlarda sizlarning beqiyos hissangiz borligini doimo minnatdorlik bilan e'tirof etamiz. Shu bois, mana shunday quvonchli kunda barcha shogirdlaringiz, butun xalqimiz nomidan sizlarga yuksak hurmat, ehtiromimiz, ezgu tilaklarimizni bildirib, chin dildan ta'zim qilamiz. Xalqimizning ozodligi va erkinligi, obod va farovon hayotni ta'minlash yo'lida fidokorlik ko'rsatib, milliy ta'lim va tarbiya tizimini yaratishga beqiyos hissa qo'shgan Abdulla Avloniy, Mahmud Xo'ja Behbudiy va Munavvar qori Abdurashidxonov buyuk xizmatlari uchun ordeni bilan taqdirlanganini sizlarga va butun elimizga mamnuniyat bilan aytmoqchiman. Aziz muallimlar va muhtaram domlalar. Men yangi O'zbekistonni obod va farovon demokratik mamlakatni barpo etishda siz muhtaram pedagoglarni, professor o'qituvchilarni o'zim uchun eng katta kuch, tayanch va suyanch deb bilaman.